Jinovisga aytgan ekan. O'zbeklar baliqqa o'xshataman, og'zi qimirlaradi, ovozi chiqmaydi deb. Ayol kishi boshimiz bilan Rossiyalarga mana borib ishlab keldik. Kecha kuni yaqinda keldik. Hali bir oy bo'lgani yo'q, telefonimga SMS kelibdi. Telefoningizni MM kodini kiritmasangiz 16-kuni o'chadi. Shu bilan qaysi telefoningiz ishlamaydi deb. Kecha keyin telefonimni olib bordim. Paynetga borib shunaqa MM kodini kiritib bering desam, nima emish? Yangi qonun chiqibdi 2025-yildan endi. Bojxonaga murojaat qilar ekanmiz, ariza tashlab. Telefonimiz necha pul bo'lsa, O'zbekiston narxida hisoblar ekan. Shundan 30%ni to'lasakkina MM kodini kiritalar ekanmiz xolos. Yashaylar, yangi qonun mana shunaqa chiqibdi mana. Ayol kishi boshimiz bilan musofirlar